ko'chadan sotib olib, misol Xitoyda bozorlardan sotib olib yurmaymiz. Primus zavodga o'zimizni sifatimizga mos keladigan darajada zakaz qilamiz. Bu narsaning yoniga akkumulyatorlar o'rnatiladi. Shu akkumulyatorlardan tok olib, pastdan tok chiqazib beradi. Kichik ishlab chiqarishlar uchun transformatorlarni topsa bo'ladimi? Bo'ladi. Именно shu transformatorimiz binoning ichiga qo'yadigan transformator, suxoy transformator deyiladi. Buni afzallik tarafi. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugun biz Namangan shahridamiz azizlar. Bizni ko'plab tadbirkor akalarimiz tomosha qilishadi. Sizlar uchun transformatorlarni katta zavodiga kelganmiz. Bu yerdan sizlar o'zingizlarga xohlagan har qanday turdagi transformatorni topishingiz mumkin. Shunga videomizni oxirigacha tomosha qilinglar. Narxlar bilan birgalikda video taqdim qilamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ahmad. Zavod Namangan shahrida. Namangan shahrida. Nom Premo Energy Group. Bizning asosiy ish faoliyatimiz shu transformator va yechekalarni ishlab chiqaramiz va qolaversa katta promzonalarga transformator podstansiyalarini ham quramiz. Ha, qurib beriladi. Qurib beramiz, ha. Zavod, fabrika umuman promzonalar farqi yo'q, ha? Farqi yo'q. Dom quruvchi tadbirkorlar bilan ham ishlayverasiz. Ishlayveramiz, ha. Qulaylik tomonlaridan yana bittasi, sizlar bezovta qilmagan holatda borib, hamma ishlarni bitirib kelaverasiz. Ha, bizga asosiy joyi ko'rsatishsa, shu yerga shu narsani bitqazib bering deysa, bitta surok kelishamiz va o'zimiz bizda hamma mahsulotimizdan lichi bor. Zapchastdan tortib boltigacha hamma narsa o'zimizdan bo'ladi. Faqat biz narxini kelishib, o'kalar bilan gaplashib olsak bo'ladi. Endi bu yerda transformatorlar asosan kattalarni ko'ryapmiz. Endi kichkina, masalan, aholi uchun, kichik ishlab chiqarishlar uchun transformatorlarni topsa bo'ladimi? Bo'ladi. Именно shu transformatorimiz binoning ichiga qo'yilgan transformator, suxoy transformator deyiladi. Buni afzallik tarafi bunda yo'q bo'lmaydi. Misol kimdir proyektida binoning ichiga qo'yib qo'ygan bo'ladi transformatorni. Unga maslahat qo'yib bo'lmaydi. Davlat tomonidan ruxsati yo'q. Именно shunaqa ruxsati yo'q tomonda shu suxoy transformatorni qo'yish tavsiya qilamiz. Bu necha kilovatli shu? Bu 1000 kilovatlik. 1000 kilovatli. Bu yangi to'g'rimi? Yangi. Kecha keldi. Sizlar keyin buni atrofini o'rab chiroyli holatda, yo buni o'zini shkafi bo'ladi, GTPS bo'ladi, zavodskoy GTPS bo'ladi buni o'z shkafi. Hamma narsasi bo'ladi buni. Buni yonlarida hali sovutadigan abduflari bo'ladi. Komplektatsiyasi alohida bo'ladi buni. Bu narsamiz katta podstansiyalarga qo'yiladigan operativniy pult upravleniya deyiladi. Katta podstansiyalarni polniy boshqaradigan pult. Asosan miya joyi. O'zimiz o'zbek tilida gapiradigan bo'lsak, pult. Miyasi. Shu orqali boshqariladi. Ham zashita. Misol har xil tok kelib qolishi mumkin, boshqa bo'lib qolishi mumkin. Mana bloklari bor, mana Sirius 6 bloklari bor. Bular o'chirib, qayda nima aybligini, buni alohida kompyuteri ham bo'ladi, hozir hali terilmagan. Alohida qayda nima ayb borligini shu blok orqali bilib olsa bo'ladi. Masalan, buni terib, tayyorlatib yuborasizlar, to'g'rimi? Tushunarli. Bu narsalarimiz KSO 285, 298 deb nomlanadi. Bu narsa asosiy toklarni taqsimlab beradi. Faqat bu binoning ichiga qo'yiladigan ichkari tomon. Hop, hammasi endi tayyorlab, masalan, zakazga olib berasiz. Bu o'zi zakazga. Bizda asosiy hamma narsa zakazga ishlanadi. Bu o'zi zakazga ketadigan narsa mahsulot. Lekin proyekt asosida biz xohlagan variantni qilib beramiz. Bunimmi? Bu relayni zashita terilgan. Bu narsani ikkita zashita tersa bo'ladi. Ham mikroprotsessor, ham relayni. Bu narsa bu zakaz relayni zashitaga tushgancha relayni zashita terilgan. Ha. Keyin bular nima? Bu boya ko'rsatgan pult upravleniya dedim-ku. Bu o'shanga постоянно tok yetkazib beradigan apparat. Nomi zaryadniy ustroystvo deydi. Bu narsaning yoniga akkumulyatorlar o'rnatiladi. Shu akkumulyator, akkumulyatorlardan tok olib, постоянно tok chiqazib beradi. Buni bitta kitta tushunsa kerak, bu sohada yurganlar. Ha, sohada yurganlar tushunadi. Bu narsani menimcha O'zbekistonda sanoqli odam yasasa kerak deb o'ylayman. Bu yer yoqib turadi? Ha, bu yer yoqib turadi. Tashqaridan boshqarsa bo'ladi. Tashqaridan boshqa o'chir yoqsa bo'ladi, xolos, boshqarsa bo'lmaydi. Buni asosiy aytganimda kompyuterda bo'ladi, kompyuterda boshqariladi. Bu narsalar hammasi tok amperajini ko'rsatib turadigan narsalar. Bularni nima deyiladi? Bu narsa Kurunkaili 9 deydi. Bu ham asosiy podstansiyaga o'rnatiladi. Buni vazifasi tok taqsimlab liniyalarga chiqazib beradi. Patanlarga, transformator, GTP, KTPslarga taqsimlab chiqazib beradi. Buni ham bu yerga nimadirlar qo'yiladi? Ha, bu yerga vakuum vikulchatsiyasi qo'yiladi, zashitasiga tok katta kelib kelsa o'chirib beradi. Buni ham har xil turlari bor. Bu ham asosiy mikroprotsessor va relay deyiladi. Bu narsamiz relaychasi yig'ilgan. Zakaz relay bo'lgan uchun.
Qadrdon, endi biz navbatdagi skladga kirdik. Aka, bu yerda qanaqa transformatorlar bor? Bu yerda boy aytganimizdek, TMG transformatorlarimiz bor, Zavodskoy. Xitoy studiyasidan olib keltirganmiz. Bu kichkina oralar ekan-da? Bu kichkina, bu 40 dan tortib 2.5 minggacha bor. To'g'rimi? Ha. Aholilar ham bo'lsa bo'ladi, to'g'rimi? Mahallada. Asosiy bu o'sha aholi va mahallalarga mo'ljallangan transformatorlar. Endi biz boy ko'rdik, pastga hamma narsa 110 ligiga, bu 0.4 ga ishlaydi, hammasi. Bunimizning afzalli tarafi, misol har xil korxonalarga hozir batareya reaktiv degan narsa chi ko'p anaqa bo'lyapti, muammo bo'lyapti. Bu transformatorimiz SP11 standartiga asosan sizga tokingiz tejab beradi. O'sha SP11 standartiga javob beradigan transformatorlar. I bu ham 10 ham 6 liniyaga ishlatsa bo'ladi. Misol bitta joyga transformator qo'ysangiz 10 liniya bo'ladigan bo'lsa, ertaga o'sha joydan boshqa joyga ko'chmoqchisiz, uni liniyasi 6. Yangitdan yana bitta transformator sotib olishingiz shart emasdi. O'zida переключатель bor. O'sha o'zida переключатель burab, ham 10 ham 6 qilsa bo'ladi. Qarang-da. Eng misol 40 kilovatlik narxini bitta aytib qo'yaylik, nech pullardan boshlanishini bir tushuncha bo'lish uchun. Nech pul bo'ladi 40 kilovatlik? Endi narxlarimiz 40 kilovat narxi 13 million. 13 million so'mdan boshlanadi. 13 million so'mdan boshlanadi, ha. Yani pozitsiyasiga qarab o'zgaradi, ha. Qaysi qa? Transformatorlarimizga har biriga 3 yildan garantiya beramiz. Ha, kafolati bor. Ha, shuni ham urg'u berib o'tib ketish kerak. Aka, bular qanaqa narsalar? Bu kondensatorni ustanovkaning blogi. Hozir juda defitsit bo'lib qoldi. Chunki hammaga majburiy qilindi kondensator qo'yish. Nima desangiz, reaktiv tok bor-ku? Aktiv tok bo'ladi, reaktiv tok bo'ladi. Reaktiv tokni kamaytirib beradi. Raqam normada. Normada ushlab beradi, ha. Eng sizning cho'ntagingizga ham foydali narsa. Misol 1 yil, 1 oyda 2 millionlik katta zavod bo'lsa-da, 2 million, 3 millionlik yoqadigan bo'lsangiz, shuni teng yarim pasaytirib beradi. To'g'ri. Qo'yish kerak ekan u. Ha, qo'yish kerak. Obязательно qo'yish kerak. Alohida keladimi? Bu blogi xolos, buni batareyasi ham bo'ladi, bankalari bo'ladi. Shu blogi juda defitsit bo'lgan kimsa o'zimiz olib keltirdik shuni. Tremo Energy Group. Ha, o'zimizning logotipini ko'rib olib keltirdik. To'g'ri. Olib kelsa bo'ladimi buni bemalol olasiz, telefon qilib qo'yish kerak, ikki baravargacha ozaytirib bersa zo'r. Premo Energy Group korxonasini afzalli tomonidan aytib o'tdik boshida, narishida turadi deb. Hozir bittasini ochdik. Aka, bu qayerlarga ishlatiladi endi? Bu 35 kilovatni razrednitsini o'chirib beradigan o'chirg'ich apparati. Katta, высокий 35 kilovatni o'chirib beradigan apparati. Bu ham mana qaraylar, Premo Energy Group. Pasporti menda bu? Ha, pasporti. O'zimiz brend turib olib kelganmiz. Xitoy sizlarga moslab chiqarib bergan, to'g'rimi? Ha, biz bizning yana bitta afzalli tarafimiz, biz bu narsalarni hamma narsani o'zimizga ishlatish uchun olamiz-da, keyin eng sifatligini olamiz. Biz ko'chadan sotib olib, misol Xitoyda bozorlardan sotib olib yurmaymiz. Premo zavodga o'zimizni sifatimiz mos keladigan darajada zakaz qilamiz. Shunga tayyorlab, keyin jo'natadi. Ha. Bu yerdagi narsalar ham shunga o'xshash narsalar. Ha, bu yerdagi narsalar bu 110 kilovatni transformator napriženiyasi. Buni asosiy vazifasi uchotni hisoblab berib va relayning himoya komanda beradi. Bunisi toka transformator. Ha. Buniki asosiy va zashtdagi ishlaydi, transformator himoya uchun ishlaydigan transformator toka. 110 kilovatlik. Bularni ham hammasini nalicha olib kelib qo'yganmiz. Kimga kerak bo'lsa, tayyor, pulini to'lab olib ketish kerak. Bu tomonda hozir buni kattaroq endi. Buni kattasi, bunisi 110 niki. 110 ning o'chirg'ichi. Razrednitsi 110. Bu ham xuddi shunaqa, bu ham o'zimizning brend turib, o'sha o'zimiz sifatimizga mos keladigan darajada tayyorlab beramiz. O'zingiz bilasiz, Xitoyda xohlasangiz 100 so'mga tayyorlab beradi, xohlasangiz 1000 dollarga tayyorlab beradi. Bu o'sha eng sifatli daraja, eng sifatligini qildirib kelganmiz Xitoyda. Shaqa, endi buni ko'rgan odam baribir tushunadi, bittada. Kelsa ham bo'ladi bu yerga, kelib. Ha, albatta kelib, zakaz berib. Zakaz berib, bizni yana o'sha afzalli taraflarimiz shu bizning sohamizda ham aldab ketadigan odamlar ko'p. Shuni hisobini olib keladi, ko'zi bilan ko'radi, shartnoma qilamiz, shartnoma asosida ishlaymiz. Masalan, qulaylik. Juda oson, ha, qulayliklarimiz ko'p. Azizlar, endi biz keyingi sexiga yetib keldik. Abdurahmon aka, bu qanaqa endi transformator? U transformatorimiz katta podstansiyalarga qo'yiladigan transformator. Buni megavatda bu 16 mingga 110 ga 10. 16 ming kilovat deganim shunda? 16 ming kilovat, ha. Qoy. Bu asosiy katta prom zona, ishlab chiqarish zonalariga qo'yiladigan transformator. Buni komplektlovchi narsalar ham bo'ladi. Ha, buni yonida narsalari bor. Hamma narsasi bo'ladi. Bu o'zingiz yasaganmisizlar yo qayerdan kelgan? Buni Xitoydan olib kelganmiz.
Listen harami meni qaraydi. Subhanalloh. Endi buni kompleks qilib, olib borib o'rnatib berasiz, to'g'rimi aka sizlarga? Ha, bu yerda yana boshqa chiroqmi? Eng oxirida. Ha, bunisi 3 liniyali, bu 16 mingga 110 ga 35 ga bo'ladi. Bundan ham zo'rroqda puli. Yo'q, bundan zo'r emas. Bundan 35 liniya ham chiqadi. Ha. Ba'zi joylarda ham 35 ham 110 bo'ladi-da. Mana ustida faqat 110 chiqadi. Bunda faqat bunda 110 35 ham chiqadi. Qo'shimcha. Xohlasa agar sizlar o'zingizlar ham yasab bera olasizlar bu yerda. Zavod bor. Zavod bor. Azizlar, telefon raqamini qoldiramiz. Aloqa etsanglar, sizlarni obyomlarga qarab, tavsiya qilib borib o'rnatib berishadi.